Kelinposhsha. Qalaysan? Yaxshi, o'zing yaxshimisan? Ha, yaxshi. O'zi ham kechasi bilan uxlamaganga o'xshaysan a. Voy sen odam uyaltirmagin. Shunaqa qilib o'zi ham 3 yil kutding shu kunlarni. Axiyri endi to'yib bo'lyapti. Kuyov bola ham rosa hayajonlanayotgan bo'lsa kerak. Gapirma. To'yimiz bo'layotganiga hali ham ishonolmayapmiz, to'g'risi. Xo'p, dugonajon, endi o'zing tanlagan makiyaj, soch turmaklarni qilamizmi? Ha, bir hafta oldin tanlagandik-ku birga. Ha. O'shani qilamiz. Faqat makiyajimni sal ochiqroq ranglarda qilasan, chunki Mansur akam jahllari chiqadi to'q makiyaj qilsam. Dugonajon, o'zi ham juda rashkchi chiqdi-ku bu ering. Ha, endi erkaklarni bilasan-u. Ha, mayli, unda boshlaymiz. Boshlaymiz. Aka, o'rtoqlaringiz kelishdi. O'rtoqlarim? O, kuyov bola. Bale bale bale. Besh. Ha, Qalaysan? yaxshi dam oldilarmi? Ha, rahmat. Ha, to'y bola. Nima gap? Buni hali uyqusi ochilmabdi. Bugun to'y edi. Olam ham kostyumimni qara. Oh, qilichmi? Kostyumni qo'y, buni yuzini qaraga, hali uyqusi ochilmagan. Bugun to'yi buni. Uylaringdan ilon chiqqan. Mana uncha ertaga zahar ichib oldilar, ey. Va Mansur, bugun sani to'ying. Ertalabdan biza kelmasa kim keladi? Men senga aytganman, o'rtoq, to'ying kuni men uyingda 3 kun xizmat qilaman. O, ana xizmatkor tayyor. Mahmud, a sen ham ancha katta bola bo'lib qolibsan-ku. Nimasini aytasiz aka? O'zi ham bo'lajak kelinimni o'qishlari tugashini 3 yil kutdim. O, ochilmagan sir-ku. 3 yil kutdi deyishiga qaraganda o'zida ham tayyormi deyman a? Aka, bizda ham bo'lib qolar. Menga qara, uka, sabr ham u tashbaqa bo'lib ketibdi-yu, ha? 3 yil ham kutadimi odam? Shunaqa bo'lib qoldi aka. E, menga qara bo'ldi, nima uchun ko'p gapirasan, ey? Undan ko'ra sartaroshga bormaysanlar, mashinani yudirmaysanlar, uyimda nima borsanlar ertalab. Mashinasini mana bu Ertalabdan mashinamizni yuvib, salonga borib sochlarimizni tarab, chiroyli bola bo'lib kelganmiz. Lekin sen hali ham uxlab yotibsan. Nonushta qilganmisan o'zi? Yo'q, o'zi endi turdim. To'y bo'lgandan keyin hayajonlangan bo'lsa kerak-da. Yuringlar, oyim choy tayyorlaganlar, choy ichib olamiz. Tayyorlaganmilar? Yuring. Menga qara, turib hozir nonushta qilgan. Shu bilan kelinnikiga boradigan vaqtimiz bo'lib qoladi. Ketdik, choy ichamiz. Davay, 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 davay. Sen o'zi nonushta qilmay kelgansan. Ey, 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 o'zingni bos, ey, Sayid. Yura qol. O, kuyov bola. Voy Yulduz, judayam